Erkinaliyev vaqti bo'lmasa mumkin. Sizga Dehqonobod 6-bo'limdan murojaat bo'lib, Dehqonobod mahallasidan deb qo'yib beringlar iltimos. Agar sizni yesingizdan chiqib ketmagan bo'lsa, Dehqonobod 6-bo'lim degan mahalla bor. Bir chekkada joylashgan Muzrabodda. Nima uchun imtiyozli kredit olishga bizda haqqimiz yo'q? Men garantiya beraman, besplatni qilib qo'yaman. Xalq xizmatini qiladi. Eng kam ta'minlangan oiladan bittasini tanlab olib, shu oilani boquvchisini olib, pravaga o'qitib, mayli biz o'zimizning hisobimizdan o'qitib, ana shu oilani ish bilan ta'minlaymiz. Bugungi kunda mana shu qishloq shu vaqtda rivojlanishda bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda to'xtab qolgan. Bu qishloqqa qaraydigan odam yo'q. To'g'ri, sizlar kosmetik remont qilib qo'yasizlar, uyoq-buyoq qilib hamma tomonni oxirigacha uni ham yetkazmagansizlar. O'sha qishloq uchun shuncha pul tugayapsizlar. Baraka topinglar. Biz sizlarga yana pul ajratamiz. Mana sizlar Isuzuni ham qinglar, pulini to'lalasizlar sizlarga deb ayta olmaydi, faqat hammasi o'zini o'ylaydi. Habib Brat kanali, haqiqat uchun birga kurashamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, sizlar bilan har doimgidek Habib Brat kanali admini Asqar. Do'stlar, bugungi videomiz Surxondaryo viloyati Muzrabod tumani hokimi Erkin Aliyevga bo'ladi. Erkin Aliyevga murojaat desak ham bo'ladi. 1-2 yildan beri meni ukam Toshib Abror abrashatsa qiladi mana shu Isuzu olish uchun banklarga viloyat hokimi kelib yig'ilish qilganlarda ham pustotak bu bo'ldi qilamiz deydi, bankka aytadi, bo'ldi bankirlar ham bo'ldi javob ertam boramiz, hammasi hal bo'ladi deydi. Hammasi yolg'on, prosta imtiyozli kredit qilmaydi. Boratda olmasin degan maqsadda 26% olasizmi, 27% olasizmi kredit, 24% olasizmi deydi. Nima uchun biz oddiy xalqlar 24% yoki 26% kredit to'lashimiz kerak yoki 16%? Nima uchun imtiyozli kredit olishga bizda haqqimiz yo'q? 26% kredit sizlar olyapsizlar-ku, masalan shu yechityapsiz kattakonlar o'zlari imkoniyat imtiyozli kreditlar olyapti o'zini og'aynlar. Biz olishiga nima deydi, iloji yo'qmi bizni? Biz ham shuni to'lalamiz. Mana shu bitta hozir Isuzu yetishmaydi qishloqqa. 10 tonnalik Isuzu bo'lsa mana shu qishlog'imizda chiqayotgan tovarlar, masalan mahsulotlar, masalan poliz ekinlari, sabz, piyoz, kartoshka, hamma narsa, tarvuz, qovun, hammasi dalada chirib ketyapti. Chunki deganda Isuzu zakaz qilsa, Isuzuni uzoqdan zakaz qiladi, keladi Isuzu va qishlog'imizda yo'qda. U tovarni olib boradi, qanishni qimmatiga sotadi. Biz qishlog'imizda masalan sotolmaydi ham borku, u короче Isuzu palon pul so'raydi. Dehqon bo'xir mahsulotini sotolmaydi. Chorvachilik bilan shug'ullanadigan akalarimiz go'shini o'z narxida sotolmaydi. Bizga mana shu Isuzu olishimizga imtiyozli kredit ajratib beringlar. Bepul so'rayotganim yo'q. Mana shu Isuzuni o'zini kredit qilib beringlar. Bunga to'la, unga to'la, bu yoqqa strahovka to'la deb odamni ko'ngini qoldirib yubormanglar. Sizlar beringlar imtiyozli kredit qilib, mana shu qishloq rivojlanishi uchun. Faqat shu bermaysizlarda qiynaysizlar odamni. Mayliga Isuzu eskirib qolibdi desizlar, Captiva mashinasi, shu Captivani tugamiz. Qurilish qilyapmiz. Mana shu qurilish qilib, stadion quryapmiz, stalovoy quryapmiz, hamma narsa shu qishloqni xalqiga bir dam oladigan sharoit qilib beraylik deb hamma narsani biz mana shu 10 yil, 15 yildan beri Rossiyada ishlayotgan pulimizni akukalar hammasini tugayapmiz. Lekin bizga hech kim kredit yo yordam beray, imtiyozli, malades, sizlar shu narsani qilyapsizlar qishloqqa. Bu pullaring bilan sizlar Toshkentga borib, uy qilib, boshqa biznes qilsalaring ham bo'lar edi. Shu qishloq uchun shuncha pul tugayapsizlar. Baraka topinglar. Biz sizlarga yana pul ajratamiz. Mana sizlar Isuzuni ham qinglar, pulini to'lalasizlar sizlarga deb ayta olmaydi, faqat hammasi o'zini o'ylaydi. Men aytayapman, bepulga emas. Masalan 3 yilda olishim mumkin. 3 yilda kim bor, kim yo'q. O'lik bor, to'y bor. Mana odam masalan baribir o'ladi. Hammamiz o'tkinchi dunyo. Siz ham shunday o'tib ketasiz. Lekin sizdan yaxshilik qoladi. Ana shu qishloq uchun bitta Isuzu ajratib bering. Mana shu o'lgan odamni ham traktor bilan olib borib qabrstonga qayerga nima qanaqa texnikada olib borishni bilmay texnikalar izlab qiynalib qolyapti odamlar. Bizning qishlog'imizda ana shu Isuzu bo'lsa, shu qishlog'imizga foydasi tegadi. Mana shunaqa o'lim, boshqa narsalarga men garantiya beraman, besplatni qilib qo'yaman. Xalq xizmatini qiladi. Xalq keyin Erkin Aliyev sizni duo qiladi. Chunki deganda siz mana shunaqa imtiyozli kredit ajratgan bo'lasiz. Nima uchun biz ololmaymiz bu narsani? Nima uchun kattakonlar oladi-dagini bizga o'xshagan oddiy xalq ololmaydi?
bizga ham imtiyozli kredit ajratinglar. Biz o'zim uchun so'rayman. Men o'zim kunimni ko'rib yuraveraman. Mana shu xalqimizga hozirgi kunda shu qishloqqa kerakli narsa mana shu Isuzu 10 tonnalik kerak bo'lyapti. Mana shuni men o'rganib chiqdim, ko'rib chiqdim. Dizelni kerak. Mana biz masalan shu chiqargan mahsulotlarimizni olib borib shaharlarga sotsak, shaharda yashayotgan yurtdoshlarimizga bir arzon kelishilgan narxda boradimi? Boradi-kan ishni. Ular ham mazza qilib, svijji yirtam bilan uzilganda abitni yetkazib borsak mazza qilib yeydimi? Yeydi. Siz ham shu shaharda yashayotgan bo'lsangiz, siz ham yeysiz. Dehqonlar ham o'zini mahsulotini vaqtida sota oladi. Hozirgi kunda sota olmayapti. Dalalarda irib chirib ketyapti. Isuzu topilmaydi. 10 tonnalik Isuzu bo'lsa, biz ham qishloqlarimizda shu chiqarayotgan mahsulotlarini olamizdagini olib borib shaharlarga sotamiz. Agar sizni yesingizdan chiqib ketmagan bo'lsa, Dehqonobod 6-bo'lim degan mahalla bor. Bir chekkada joylashgan Muzrabodda, bir o'rtaligida işte otaman bor, odam ham bormaydi. Bilasizlar bu yerga viloyat hokimi ham kirmaydi, hech kim kirmaydi. Lekin biz ham odamga o'xshab, bizni qishloqdalar yashashini xohlayman. Masalan, xudoga shukr, men masalan topdim pul, ishladim, masalan uka-ukalar ishladik, boshqa qildik. Biz kunimizni ko'rib yuraversak bo'ladi, lekin biz mazza qilib yashasak-da, yonimizda qo'shnilarimiz qiynalib yashasa, men uchun u katta nedobni-da. Men masalan o'zim mazza qilib go'sht yesam, hamsi ham shu narsani yeya olmasa bo'lmaydi. Ana shu Isuzuni olsak, mana shu Isuzuni olganimdan keyin eng kam ta'minlangan oiladan bittasini tanlab olib, shu oilani boquvchisini olib, pravaga o'qitib, mayli biz o'zimizni hisobimizdan o'qitib, ana shu oilani ish bilan ta'minlaymiz. Ana shu oila ham mazza qilib qora qozoni qaynaydi, farzandlari chiroyli o'sadi. Shu imkoniyatni yaratib berilasizlarmi, yaratib berilmaysizlarmi? Men hozir viloyat hokimiga, yo bo'lmasa prezidentimizga, yo boshqa kishiga murojaat qilayotganim yo'q. Erkin Alimov, men sizga murojaat qilyapman. Bu narsa sizni qo'lingizdan kelsa kerak menimcha. Yo qo'lingizdan kelmasa, yo qo'limdan kelmaydi deng. Men Dehqonobod mahallasida shu istiqomat qilganman. Hozirgi kunda Rossiyada yashab yuribman. Meni ukam Toshib Abror mana shu hozir qurilish qilyapti. Borib ko'rishingiz mumkin. Hamma narsa oxirigacha yetkaza olmayapmiz. Buyon men topgan pulimni jo'nataman oy-moyiga, hammasini olib borib beryapmiz. Oboryapmiz, shu pulni tigayapmiz, qurilishlar ketyapti, lekin biz yetkaza olmayapmiz. Hozirgi kunda surroshni bizga Isuzu kerak, Isuzu yana aytaman, Isuzu 10 tonnalik. Iltimos, mana shu qishloqning rivojlanishiga siz ham befarq bo'lmang. Ertangi kunda bu o'tkinchi dunyoda sizni duo qiladi mana shu xalq. Mana shu qishloq xalqi sizni duo qiladi. Erkin Aliyev davrida mana shu Isuzu 6-bo'lim uchun imtiyozli kreditni qilib ajratib berilgan deb aytadi. I biz ham aytamiz, video rolik qilib chiqaramiz mana shu, xudo xolasa siz shu imkoniyatni bizga qilib bersangiz. Bankirlar borib strahovkaga to'la, bunga to'la deb kallani garang qilmasin. Bizni to'laydigan pulimiz yo'q strahovkaga. To'lamaymiz. Bank foydani qilyaptimi, strahovkani to'lasin. Bizga mana shu Isuzuni ajratsin. Mayliga insof bilan bizga to'latsin, insof bilan. Qonni ichib yarmasin. Marko o'sha mana shu yerga keladi-da, qonni ichib yarmanglar. Bir imkoniyat qilinglardagi mana shuni ajratib beringlar. Qishlog'imizga bir foydasi tegsin. Bepulga so'rayotganimiz yo'q buni. Imtiyozli qilib beringlar, pulni biz to'laymiz. Biz tupurgan tupurgimiz jalab oladigan bola emas. Qilamiz mana shu qishloqni rivojlantirish uchun. Shu qishloq uchun mehnat qilamiz. Meni bobomni surishtir sanaların kenja toshib deydi. Kenja toshib bo'y bechara mana shu cho'l davrida mana shu qishloqni rivojlantirish uchun mehnat qilib Qashqadaryodan ko'chib kelib mana shu qishloqni rivojlantirgan, mana shu qishloqqa o'zini foydasi tekkan inson. Bugungi kunda mana shu qishloq shu vaqtda rivojlanishda bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda to'xtab qolgan. Bu qishloqqa qaraydigan odam yo'q. To'g'ri, sizlar kosmetik remont qilib qo'yasizlar, voyaq biyaq qilib hamma tomonni oxirigacha uni ham yetkazmagansizlar. U tema haqida yana men video rolik qilaman. Hozir sizlar sadiq qilaman, bir bolalar qilaman deb o'yiyotsizlar. Men bu tomonda, qarochi, domlarni nomiga kiritishga qilib qo'yilgan, oxirigacha yetmagan, maktabni ham kosmetik remont qilingan, hech narsa mana qurilyapti, to'g'ri. Hammasini ko'rib chiqamiz, hammasini nima qilamiz. Qurilayotgan joylari ham bor, lekin o'zgarish juda dahshat emas. Mana shu Isuzuni bersangiz, biz ham masalan o'zimiz hissamizni mana shu qishloq uchun qo'shamiz, xudo xolasa sizni xalq duo qiladi. Imtiyozli faqat. Nima uchun boshqa kishilar olishga, imtiyozli kredit olishga haqqi bordi, bizga o'xshagan oddiy xalqni haqqi yo'q.
Rahmat e'tibor uchun jarayonni kuzatinglar obunachilar. Xudo xolasa menimcha Erkin Alimov bizni videomizga befarq bo'lmaydi. Bu videoni Erkin Alimovga masalan yetib olishiga sizlar yordam qilingizlar. Like, kommentariya, o'zlaring fikrlaringni yozinglar. Bizga imtiyozli kredit ajratadimi yo'qmi? Kommentariyaga o'zlaring fikrlaringni yozinglar. I mana shu hokimiyatda ishlaydigan akaxonlarimiz bo'lsa, olib borib Erkin Alimovni vaqti bo'lmasligi mumkin. Sizga Dehqonobod 6-bo'limdan murojaat bo'lib, Dehqonobod mahallasidan deb qo'yib beringlar iltimos. Rahmat. Keyingi efirda uchrashguncha kutamiz, nima bo'ladi degan jarayonni kuzatamiz. Rahmat.